Alhamdulillah. Siz de bizi şu yerge cemlap koyun Allah'ım ya hamdü sanalı bizim. Peygamber aleyhisselam'a durudu salatlar bizim. Hayatı yaşarıkamız hayatımızda uçurgen her kanaka jarayonda savallarga cevap izlap bazı da bir neşte kitapla kovulap topamagan joyna ana şu saytdan topup mırkıp çünkü bu ustozlar kuludan utip kebetken malumat ekeligi şu an unga amal kılap başladık çünkü yetkizgenlige şükür. Madrasa ilim olish talabalar uchun ilim makoni hisoblangan bo'lsa, Muslimatus sayti Bintu Sodiq mani nazarimda elektron madrasa deb nomlagim keladi. Chunki buni geografiyasi faqat O'zbekiston emas, chet atrofga ham kattalashib bormoqda. Buni savollar kelishidan bilsak bo'ladi. Saytdan kelayotgan savollarga xursandchilik şu narsaki avvalo ilgari studentlik paytida kitob magazinga kirib faqat studentlar kitob olayotganini ko'rardim. Hozirgi kunda bu yosh tanlamayapti kitobxonalarda, kitob do'konlarida. Ne uni ko'rib bir quvonsam, savollar kelayotganiga ayollarimiz farzandlarini tarbiyalashga yutuqlarni ko'rgan holda yana nima qilsa, bu imkoniyatdan yana qanday foydalansa, bolalar yana ham yaxshiroq qobiliyati o'sishini savollar berib kelishyapti. Bu bizni quvontiradigan narsa. Endi ayrim naqada azgina sabr yetmayotganini, ayrim yoshlarimizda sabr yetmayotganligini guvoh bo'lamiz. Masalan, shunda o'zimizga, o'zimiz yoshlik paytimizda ota-onamiz qanday bizga tarbiya bergani orqaga azgina chekinib e'tibor bermaymiz. Oddiy savol. 1 yosh 8 oylik bola pampersdan chiqarmayman, 10 kundan beri o'rgatolmayman. Bu onani bergan savoli, masalan, bitta she'r oddiy adabiyotdagi she'r yodlash uchun qancha harakat qiladi o'quvchi? Azgina sabr ham nima qilish kerak? Ota-ona, ota-bola, ona-qiz yoki aka o'rtasidagi kelishmovchiliklar shu savolga yetib kelyapti. Vaholanki shu oilada yo o'zlar orasida yoki er-xotin orasidagi mehr-muhabbat normada emasligi farzandlar ta'sirida ko'rinyapti. Ana endi shunga onalar imkoniyat bo'yicha bar bu hayot bolalarni oldida ehtiyot bo'lib muomala qilish. Bizda kichkina bolalarni ko'proq erkalaymiz, chiroyli muomala qilamiz, undan kattasi solishtirib boshlaydi. Solishtirib bosh. Ana o'shanda bu kattani ham endi katta bo'lib qoldi deydigan psixologiya bor bizda. Voy, men uchun yaxshi bo'lib qopti. Masalan, nabaram keldi, men odam yaxshi ko'rar ekanlar. Ona qizim deb aytdilar. Kichkinaga e'tibor berilurilgan kitta kichkina. Kattani birorta bir yaxshisiga taqlib. Ana shu bolalar ham bizni o'rgatadi. Mana shu salkam 40 yillik faoliyatda men o'zim o'quvchilardan juda ko'p narsa o'rgandim. Juda ko'p. Oddiy magazinga borganda bozorga, "Men buni olgansam, buni hammada bor. Men uni olmayman" deymiz. Dars o'tayotganda bizani o'zbek bolalari shunaqa qobiliyatga ega ekanligini shunaqa jarayonda ko'rdim. O'zbek bolalari, men o'zbeklar ichida ishlagan uchun qobiliyatsizligi yo'q ekan. Sandan bu chiqmaydi degan o'qituvchi juda katta xato qiladi. Yoki ona juda xato, unga bordim, unga bordim, unga bordim. Qaysidir sohada kimdir ilmdan topadi, kimdir hunardan topadi. Masalan, oddiy bir ona yosh matematikaga berib ko'rdi, suzishga berib ko'rdi, hunarga beryapti, yasashga legolarni o'rgatyapti, kompyuterda chizishi. Lekin bolani qobiliyati ingliz tilida, arab tilida lop etib chiqib kelib, ustozi bundan juda chiroyli katta qori chiqar agar shuni davom ettirsangiz. Yig'lab aytibdi. Ana shu biz chekinishimiz kerak emas. Bolani qobiliyatini ochishda ota-ona, kattalarning, ustozlarning roli juda katta. Ba'zida ota-ona bilan gaplashib olmagan bolalar ustozlar bilan juda chiroyli kelishib yo'lini topib oladi. Endi bizda bitta xato maktabda bolani o'qish jarayonini maktab o'qituvchilariga topshirib qo'yilgan. Ko'pchilik naqada, o'qituvchi shunaqa, maktab bunaqa. Maktab direktorlarga hozir hamma predmetdan zo'r o'qituvchini olib kelish o'zi emas. Bu bolalarni ko'yniga yoqishi o'zi emas. Chunki uyda 4ta bolangizga 4 xil variantda muomala qilamiz. Bunday olib qaraganda. Bir o'quvchi islom litseyini bitirishida kelmadi. Rahbariyatga kirdim, ikki qo'yaman, naqamas. Topshiradi, keyin qo'yaman.
ertaga imtihon. Kimle kelmadi uyga, kimle telefon qilmadi yo'llarimda. Men aytdim. Axir bir o'qituvchi bir kechlikda oilamni tinch bunga qo'yib bermasiz. Qo'yib beraman dedim. Ikki qo'y maza qilayotganim yo'q. Bola o'qish kerakligini bilsin. Pul bilan tanish bilan bo'lmayotgan. Va bugun imtihonga kirib ketdi. Hamma bu bola qoldi. Topshiruv berdim, ketdi. Bir haftada keldi. Pul bilan, domla bilan tayyorlangan. Bir haftada nima o'rgandingiz desam, pul bilan, tanish bilan har doim bo'lmas ekan. Kichkinini uch qo'y bering dedim. Men sizga katta uch qo'y beraman. Katta uch qo'y beraman. Siz ustoz, bezda chiqib keling. Men yotlaganlarim yetmaysizmi dedi. Yo'q dedim. Men niyatimni aytdim. Yo'q, siz meni eshitasiz, gapirib yotibdi. Men shunda quloqimni bekitib oldim. Eshitmayman, men niyatimga yetdim. Mana bolalarga qanaqadir yo'l topib, topsak uni tushunadi va o'z to'g'ri yo'lga kiradi. Endi sizlarga mana bolada siz bilan men ko'rmagan narsani ko'rish qobiliyati kuchli ekan. Oddiy bir misol, men tema o'tganda mashq ishlatgim kelmaydi. Turnalar nimaga bunaqa uchibdi? Ne boshqa qushlar? Ularda qonun qoida nima? Topinglar, o'zim bilmayman. Yozib kelyapti bola. Osmon olamining qanotliklar uchun mehrobi. Yozuvchi yozmadi buni. Mana 5-sinf bolasi. Bularni biz ham o'zbeklarni ko'rsa-chi chiqib turadi. Shuning uchun hurmatli birodarlar, bizani pollarimizdan beruniylar, buxoriylar islom olamida tan olingan. Mana men bormagan, men chetga borganlar buxoriydan desa boshiga ko'tarib yuboradi. Naqadir eshitaman. Bu bilan odam faxrlanadi. Maturidiylar avlodi bizda chiqib kelyapti. Umrimiz oxirigacha ana shu ilmni o'qib o'rganishga Allohim kuch-quvvat bersin.